Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz dostlar, bu uluğ günlerde mübarek Ramazan ayının ahırlarında siz azizler bilen didarlaşıp durup biz Allah Azze ve Celle bu mübarek günlerdeki tutken rozalarımızını, namazlarımız, sadakatlarımız, ihsanlarımız, barcha salih amellerimizini barchamizdan dargohida husni qabul aylagan bo'lsin. Kelgusi Ramazonlarga sog'likda, omonlikda Robbim barchamizni yetkizsin. Hayot falsafasi musulmon kishining bu hayotdagi tushunchasi, oldiga qo'ygan maqsadi, odatlari, ko'nikmalari va boshqa hayot o'zini ichiga oladigan turli jabhalari haqida olib borayotgan suhbatlarimiz hayot falsafasi rukni ostida siz azizlarga taqdim qilib borilyapti. Bugun aynan mana shu musulmon kishining hayotidagi eng asosiy tushunchalardan, falsafalardan biriga to'xtalgan bo'lamiz. Bu nima? Bu uni nima ekanligini sizlarga ochiqlashdan, bayon qilishdan oldin islom na qadar insoniyat uchun foydali bir din ekanligini bir karra avvalambor o'zim shu mavzularni o'qir ekanman, shu mavzuga tayyorgarlik ko'rar ekanman, takror va takror amin bo'ldim. Va mana shuni siz azizlarga yana bir karra eslatishlikni lozim topdim. Haqiqatda azizlar, islom Allohning rahmati. Din Allohni siz va biz azizlarga, musulmonlarga bir marhamati, mehribonchiligini yaqqol bir ko'rinishidan boshqa narsa emas. Biz musulmonlar Allohning dinini agar to'g'ri tushunadigan bo'lsak, Allohning dinini to'g'ri yashaydigan bo'lsak, Allohni dinini hayotimizda haqiqiy bir ko'rsata biladigan bo'lsak, azizlar, islom bu rahmat, marhamat. Islom bu adolat, islom bu go'zallik, islom bu axloq, islom bu rostgo'ylik, islom bu to'g'rilik, islom bu ya'niki aytishimiz lozim bo'lgan kuchimiz yetgancha, aqlimiz, fikrimiz yetgancha yaxshiliklarimiz qanchasi bo'lsa hammasini tartiblab keltiring, hammasini o'z ichiga oladigan bir Allohni marhamati ekanligini azizlar ko'rgan bo'lamiz. Sharti demak, biz buni yashashligimiz, biz bu ne'matni bilishligimiz, o'rganishligimiz va hayotimizga tatbiq qilishligimiz. Mana shu dunyoni o'zida yo'q, insonlar bamisoli jannatda, rohatda, farog'atda, yaxshiliklar, ne'matlar ichida bir ko'milgan holda yashashliklari mumkin bo'ladigan yagona yo'l, yagona sabab azizlar bu islomdir. Allohning sizga bizga bergani, yuborgani Qur'ondir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sizga bizga olib kelganlari, hadislari, vahiylar Allohning yo'lidir. Bugun bir oyat va bir hadisga to'xtalamiz azizlar. Avvalambor Imom Buxoriy hazratlari o'zlarining sahihlarida keltirgan Jobir ibn Abdulloh, Alloh u kishidan rozi bo'lsin, rivoyat qilgan hadis-u sharifni yodga olamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilar. Rahimallohu imro'an samhan İza ba'a ve iza ishtara ve iza iqtada. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytibdilar ki Allah rahmatiga olsin. Yoki o'tgan zaman fe'li bilan ham aytilishi mumkin. Allah o'zini rahmatiga oldi. Bir kishini ki u kishida quyidagi sifatlar bor.
Semhen iza ba'a ve iza iştara ve iza iqtada. Sotganda ham, sotib olganda ham va yoki bir masalada haqqini talab qilganda ham samohatlik bo'lgan, qalbi keng bo'lgan, mehribon bo'lgan, o'zini emas, balki qarshisidagi odamni tushungan holda mana shu uch masalaga yondashgan odamni Alloh rahmatiga oldi. Alloh rahmatiga olsin deydigan bo'lsak, Rasulullohning duolari bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam duo qilyaptilar. Bir kishini haqqigaki mana shu sifatlari bo'lsa, bu odamni Alloh o'zini rahmatiga olsin. Payg'ambarimizning duolari ijobat albatta. Va yana ba'zi ulamolarimizning fikrlariga ko'ra, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qadimda yashab o'tgan ahli kitoblardan bo'lgan bir kishini hayotini hikoya qilib berib, u odamni olganda, sotganda va yoki haq talab qilgandagi yumshoqliklari, mehribonliklari, qarshidagi odamni o'zidan ko'ra ko'proq tushunganliklarini hikoyasini bayon qilib turib, ana o'sha odamni Alloh rahmatiga oldi deb ma'no bergan ekanlar. Har ikkala holatda ham Allohning rahmatini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir insonga ravo ko'ryaptilar. Birida duo qilyaptilar, yana birida esa xabar beryaptilarki, har ikkalasida ham ayni ma'no bor. Allohning rahmati, marhamati bir inson bilan birgadir. Ki bu inson agar mana shunaqa bo'lsa, aytilgandek, risoladagidek bo'lsa, sotganda ham, sotib olganda ham va haq talab qilganda ham, mana shu uch holatda yumshoqlik uning sifati, mehribonlik uning sifati, o'zidan ko'ra qarshisidagi odamni ko'proq tushunishlik uning shimati va sifati. Ana endi bu hadis-i sharifdan kelib chiqib, azizlar, biz o'zimizni hayotimizdagi holatlarni tahlil qilamiz. Bugungi kunda dunyoni qaysi burchagiga bormang, insonlarning orasidagi kelishmovchiliklarni eng asosiysini tashkil qiladigan muammolardan bittasi va asosiysi mana shu oldi berdi masalalari. Haq talab qilish masalalari. Kim kimdan sotib olgan, kim kimga sotgan, kim kimdan qarz olgan, kim kimgadir haqqi o'tib qolgan, kim kimdandir nimanidir talab qilyapti, kim esa uni bermayapti. Va hokazo. Bugungi kundagi mahkamalar, dunyo mahkamalari, xo shar'iy, xo noshar'iy mahkamalar, bugungi kundagi qozilar, hammalarini asosiy boshlarini og'ritadigan insonlarning orasidagi kelishmovchilik ziddiyatlarini eng asosiylarini va eng ko'pini tashkil qiladigan muammo, azizlar, bugungi kunda aynan haq huquqlar va moliyaviy oldi berdilar masalasi. Siz tasavvur qiling, faraz qiling, bozorga chiqdingiz. Bir narsa olmoqchisiz. U katta bir mashina bo'lishi mumkin, bir uy joy bo'lishi mumkin, yoki bir katta bir hayvon bo'lishi mumkin, yoki arzimagan kundalik ro'zg'or mollari bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. Savdolashish sunnatdan deymiz-a, har doim. Haqiqatdir bu. Savdolashishlik Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridir. Lekin Rasulullohning sunnatlari bo'lgan savdolashishni Rasulullohning so'zlari bo'lgan mana bugungi hadis bilan bir uyg'un holda tushunishligimiz lozim bo'ladi. Savdolashish deganda ba'zi akalarimiz sotuvchini qo'lini, suyaklarini sindirib yuboradigan darajada siltab savdolashishlik, sotuvchini shu hayo kuchi bilan va yoki shu zeriktirib, xijolat qilib, uni yoki boshqa turli bosimlar bilan uni o'rtaga qo'yib, buni o'rtaga qo'yib, bo'lar bo'lmas balkim va'dalarni berib, sotuvchini molini, narxini
qiymatini, qadrini yerga urib, tuproq bilan bitta qilib, o'zini haqiqiy narxidan ancha muncha pastga sotib olishlikni bugungi kunda azizlar Rasulullohning sunnati deyishlikka haqqimiz bormi? Mana shu mi Rasulullohning sunnatlariki savdolashayotgan vaqtingizda nima qilasiz? Shu terisini shilib oladigan darajada qilib, tagida bir tomchi qolmaydigan darajada qilib sotayotgan odam uni xayrini, foydasini ko'rishligi amri mahol darajaga olib kelibmi savdolashishlik Rasulullohning sunnatlari va yoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek sotib olayotgan mahalda ham samohatlik bo'lishlik biroz o'sha ob-havoni, shart-sharoitni, mavsimni, bozorni va hokazo va eng asosiysi bo'lgani mana shu siz olayotgan molni qadri qiymatini bir ozroq tushunish kerakmi yo yo'qmi? Sotayotgan odamni ozroq tushunishimiz kerakmi yo yo'qmi? Men o'zimni boshimdan juda ko'p o'tgan chunki dehqonchilik qilib katta bo'lganmiz, chorvada chorvachilik qilib katta bo'lganmiz, o'sha o'zimiz yetishtirgan mahsulotlarni bozorga olib chiqib, sotib shuni orqasidan aytaylik oilamiz o'zini asosiy ehtiyojlarini qarshilagan bir oiladan chiqqan bir bola sifatida aytaman, ba'zan shunaqa bir holatlar bo'lardi. Siz oldingizda sotayotgan mahsulotingiz, uni siz bilasiz. Unga qilgan xarajatingizni, unga ketgan mehnatingizni, unga sarflagan vaqtingiz, uni orqasidan chekkan aziyatlaringiz sizga ma'lumda. Lekin buni olayotgan odam, qarshingizdagi oluvchi buni qadrlamaganini ko'rib, ichingizdan zil ketasizda. Ba'zi holatlarda olay deb bekorga shundoq to'kib yuboradigan holatlarni shaxsan guvohi bo'lganmiz. Ba'zi dehqonlar, ba'zi chorvadorlar yoki shunchalik haligi o'zini qadrini yerga urilganini ko'rib, shu arzimas sariqchaqaga sotadigan bo'lsa, bundan ko'ra ol mollar yesin shuni deb to'kib yuborgan holatlarini ham ko'rganmiz, balkim siz ham ko'rgandirsiz. Nimadan bu? Chunki bir-birimizni qadrlamasligimizdan. Aynan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sizdan bizdan talab qilayotganlari sifatni bizda bo'lmaganligidan. Biz olayotgan mahalda olarda kirar jonim, berarda chiqar jonim qabilida ish tutadigan bo'lib qolganligimizdan mana shunaqangi holat bordi. Aslida-chi? Aslida biz musulmon bir inson sifatida bir tushunchalik bo'lishligimiz. Tushunchalik derkan fahmlik, farosatlik, fikrlik bo'lishligimiz va eng yomon odat, eng yomon razil bir xislat xasislik, qizg'anchiqlik, baxillik va hokazo shunga o'xshagan sifatlardan yiroq bo'lishligimiz taqozo qiladi mana shu nuqtada. Eng qiziq taraflaridan yana bittasi shundaki, sotib olayotgan odam aslida muhtoj odam emas. O'sha odam bir odamdan sotib olayotgani o'sha 2 kilo pomidor yoki bodringni yoki uzum yoki qovunni olayotgan mahalda, ya'ni ekonom qilib tejab qolmoqchi bo'layotgani bir necha so'mlar u odam uchun aslida semichka pochoq. U ketayotganda to'g'ri kelgan gadoyga va yoki bo'lmasam farzandlarini arzimas bo'lgan isrof hisoblanadigan ko'p ishlariga, ya'ni bir restoranda masalan bir o'tirib ovqatlangan mahalda o'sha yerga zdachisi qaytimi kerak emas deb tashab chiqib ketadigan sariq chaqalarni aslida yarmi ham emas, aslida savdolashayotgan mahaldagi tejamoqchi bo'layotgan bu quruvchilar, bu tiyinlar. Lekin shuni ustida xalqimizdagi aytilgan so'z bor, shu 10 tiyinni ustida 10 balo oshadi deyiladi. Bu gap ko'p millatda bor ekan. Bu gapni arablarda ko'rdik, turklarda ko'rdik. Bir kurush ustida deydi, 10 kere takla atadi bu odam deydi. Ya'ni 10 marta 10 balo oshib yuboradi bu odam.
degan ma'noda. Albatta bu azizlar masalani mohiyatini tushunishlik uchun bu misollarni keltiryapmizki, asli siz tejamoqchi bo'layotgan narsaga siz muhtoj emassiz. Siz mana shu o'rinda olayotgan mahsulotingizni yetishtirgan dehqonga tashakkur borchingiz bor, qarzingiz bor. O'sha odamga rag'bat sifatida bo'lsa ham, o'sha odamni mahsulotini olishlikka siz qarzdorsiz. O'sha odam bu yil shu mahsulotni yetishtirdi, yana yilam shu mahsulotlar bozorimizda to'kin bo'lishligi uchun narxini siz o'ldirmang, narxni u darajada pastga urmang. Zotan musulmon bo'lsak agar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni talablari ham shu ekan. Ana endi ayni vaqtda azizlar tanganing ikkinchi tarafi bor. Bu kim? Bu endi sotuvchi odam. Payg'ambarimiz faqat oluvchilarni sotuvchi nima desa shu pulni berib ketavering demayaptilar. Yo'q, oluvchi odam bag'ri keng, qalbi keng, ayni vaqtda xasislikdan, baxillikdan yiroq bo'lsin, to'g'ri, lekin ayni vaqtda sotuvchi odam ham iza ba'a dedilar payg'ambarimiz. Sotayotgan odam sotish mahalida ham ayni shaklda bo'lsin. Sotayotgan odam ham bir so'mga olgan narsasini 10 so'm narx qo'ymasin. Ko'rayotgan foydasi 100da, 200, 300 bo'lishligini orzu qilmasin. Insof sayin baraka. Insof qilsin. Nimaga? Chunki olayotganlarda tushunsin. Olayotgan odamlar o'sha domlarda, ya'ni ko'p qavatli binolarda yashaydigan, oylikka kun kechiradigan, balki bir nafaqaxo'r katta yoshdagi otaxonlar, onaxonlar yoki nogironlar sizdan olayotgandir shu mahsulotni. Siz uni olgan narxingiz siz uchun ma'lum, 3-4 so'mga olgansiz. Endi unga 15-20 so'm emas, 5-6 so'm narx qo'ysangiz ham aslida siz kordasiz, foydadasiz. Siz shuni shu tariqada sotishligingiz bilan foyda ko'ryapsiz, ayni vaqtda foyda beryapsiz. Endi foyda berishni tushuning. Payg'ambarimizni demoqchi bo'lganlari mana shu. Sotayotgan odam oluvchini tushunsin. Olayotgan odam esa sotuvchini tushunsin. Olayotgan odam sotuvchini manfaatini o'ylasin. Sotayotgan odam esa oluvchini manfaatini o'ylasin. O'zini manfaatlarini unutmagan holda albatta. Tasavvur qiling, siz bir jamiyatda yashayapsiz. Bozorga chiqdingiz. Bozorda siz olmoqchi bo'lgan mahsulotingizni sotuvchi birodaringiz, musulmon birodaringiz undan olayotgan mahalingizda u sizni tushunyapti, u sizni o'ylayapti. Sizni haqingizda shu odamga yaxshi mol beray. Chirigi, qurt yegani, buzilgani yoki mayda-chuydasini emas, chiroyli mol beray shu odamga deb sizni foydangizni o'ylayapti. Va ayni vaqtda o'ta qimmat bo'lib ketmasligi uchun siz uchun g'am qilyapti. Noiloj bo'lib qolgan vaqtda hech bo'lmasa shirin so'z bilan bu oralar mana shunaqa endi hali pishiqchilikka biroz bor. Hozir qimmatchilik, hozir qimmat sotiladigan bir vaqti, endi aybga buyurmaysiz, bular aytaylik issiqxonalarda yetishtirilgan yoki buni xarajati ko'p bo'lgan va hokazo. Oluvchini ko'nglini oladigan ikki og'iz gap bilan xursand qilib hech bo'lmasa jo'natib yuborishlikni o'ylayapti sotuvchi odam sizga. Agar siz oluvchi bo'lsangiz, ayni vaqtda siz o'zingizni sotuvchi o'rniga qo'ying. Siz sotyapsiz, lekin sizga kelgan xaridor sizni o'ylayapti. Shu odam shu mahsulotni shu joyga olib kelib bizga bu bir go'zal bir shaklda taqdim qilguncha bu odam yozdi sovug'ini, yozdi issig'ini, qishdi sovug'ini, yomg'irini, qorini biz uyda mazza qilib issiq ko'rpamizda yotgan mahalimizda bu odam mehnat qilgan. Shu odamga bo'lsin nima bo'lsa deb, ayniqsa to'q bo'lsangiz o'zingizga, yaxshi bo'lsangiz, holatingiz iqtisodiy, siz shunday fikr qilsangiz, shunday o'ylasangiz, sotuvchi odam sifatida xaridoringiz shunaqa bir odam bo'lsa, tasavvur qiling qanday ajoyib bo'ladi. Bozorda yuzlagan, minglagan odam bor. Yarimisi oladi, yarimisi sotadi. Tasavvur qiling, hammasi va yoki aksariyati, hammasi qiyin endi, aksariyati shu tipdagi, shu shakldagi odamlar bo'lsa, sotuvchisi oluvchisi uchun qayg'uradi, oluvchisi esa
sotuvchisi uchun jon kuydiradi. Bu jamiyat tengi bo'ladimi bu jamiyatda? Bu jamiyat bundan yaxshisi bo'ladimi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam boshqa bir hadislarida "Man g'ashshana falaysa minna" dedilar. Kim bizi aldatadigan bo'lsa, kim bizi aldaydigan bo'lsa, u bizdan emas. Bozorda savdoda ishlaganlar buni yaxshi bilishadi. Oldiga chiroylilarini terib, orqasiga xunuklarini, qishiq qurtigan, balki ozroq bir chekasi chirigan va yoki ketmon tegib yorilib ketgan va hokazo shunaqalarini braklarni orqaga qo'yiladida, chiroylilarini esa oldiga qo'yiladi. Bugungi kundagi afsuslar bilan aytamiz bu gapni, 99.9 sotuvchilarimizning holati mana shunaqa. Chiroylisi oldida, xunuklari orqada. Mana shu aldov bo'ladi azizlar. Mana shuni qilgan odam bizdan emas deyaptilar. Ana endi pallaga, taroziga tashlayotgan mahalingizda buni ular mahorat deb bilishadi. Ya'ni oluvchi chiroylilarini solishga boshlaydi, sotuvchi esa orqadagi o'sha xunuklarini, yomonlarini mumkin qadar ko'proq tarozi pallasiga bostirishlikka harakat qiladi. Mana bu g'ash, mana bu aldov, buni qilgan odam bizdan emas. Bu og'ir gap azizlar. Payg'ambardek zot aytayapti. Bu meni ummatimdan emas. Bu biz musulmonlar jamoatidan emas bu ishni qilgan odam. Ha endi men nima qilay? Buni ham sotishim kerak u deysiz mumkin. Soting, ajratib qo'ying. Chiroyli oliy sort bo'lganiga bir narx qo'ying, o'rta bo'lganiga yana bir alohida narx qo'ying maydaroqlariga. Boyaginaqangi aytaylik bir defekti bo'lgan, ya'ni bir buzuq joyi bo'lgan narsalarni yana alohida qilib qo'ying, ularga ham alohida narx qo'ying. Har narsa o'zini qiymati bilan sotilishi kerak. Olayotgan odam puliga yarasha olyaptimi? O'sha puliga yarasha sizdan o'sha ko'zi ko'rgan mahalda, mana shu narsa uchun shuni berishlikka roziman degan mahalda gi mahsulot ertaga uyga borganda o'sha mahsulot chiqish kerak uni paketlarini ichidan. Ko'rgani boshqa-yu, uyga borib to'kkanda boshqasi chiqib tursa bo'lmaydi. Bu aynan o'sha sizi g'ashshoshligingiz, aldoqchiligingizga dalil bo'ladi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bizdan emas degan qarg'ishlariga duchor bo'lib qolishingiz mumkin. Alloh saqlasin. Demak azizlar, biz shunaqa bo'lishimiz kerak aslida. Biz musulmonlar shunday bo'lishimiz kerak. Men shunaqa bo'lganim bilan boshqalarchi demang. Siz o'zgaring, siz shunday bo'ling, boshqalar ham sizdek tushunadi va har kim o'zini isloh qiladi va natijada inshaalloh jamiyatimiz ajoyib bo'ladi yaqin kelajakda. Ota-bobolarimizdan ko'p shunaqa bir xabarlar qolgan. Ya'ni qadimda biz o'zbeklarni eshigiga qulf osilmas edi deyiladi, to'g'rimi? Nega? Chunki mana bu sifatlar bor edi. Qadimda bir odam hamyonini yo'qotib qo'ysa ko'cha ko'yda u zoya bo'lmas edi. U aylanib, o'rgilib yana o'sha egasini topar edi. Chunki o'sha omonatdorlik bor edi. Chunki o'sha rostgo'ylik, sadoqat bor edi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam hadisni davomida uchinchi bir sifatni ham keltirdilar. Va iza qtado dedilar. Ya'ni haq talab qilganda, mahkamada bo'lsin, oddiy yori do'stlar orasida bo'lsin, eri xotin orasida bo'lsin, farqi yo'q. Siz boshqa birovdan haq talab qilyapsiz. Haqingizni talab qilayotgan mahalingizda ham aynan mana shu sifat sizdan ayrilmasin. Rasululloh buni samhan dedilar, ya'ni samohat. Samohat nima degani bu? Samohat bu juda ham bir keng ma'nosi borda buni. Bu o'sha boytdan buyoqqa tushuntirmoqchi bo'lganimiz mehribonlik, rahmdillik, yumshoq ko'ngillik, qarshidagi odamni tushunishlik va hokazo ki egoist bo'lmaslik. Egoistlikni tamoman aksi bu samohatlikdir. Haq talab qilayotgan mahalingizda samohatlik bo'ling. Sotganingizda samohatlik bo'ling. Ayni vaqtda olayotgan mahalingizda ham samohatlik bo'ling. Savdo sunnat, savdolashing.
Haqingizni birovga yedirmang. Haqingizni oling. Og'zi ochiq landovur bo'lmang. Haqingizni yeb ketishmasin sizni. Lekin aynı vaqtda haqingizdan oshig'ini ham olmang. Mutaffifin surasini avvalida Alloh azza va jalla shunday bayon qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Vaylul lil mutaffifin. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Ushbu surani asl nomi ham mutaffiflar deb nomlandi. Mutaffiflar kimlar? Alloh aytibdiki, mutaffiflarga vayl bo'lsin. Ularni hollariga voy bo'lsin. Vayl jahannamdagi bir vodiy deyiladi. Mutaffiflarga jahannamdagi o'sha vodiy bo'lsin. Ular kimlar? Ular shular. Allazina izaktalu alannasi yastawfun. Odamlardan o'lchab tortib olgan mahallarida yastawfun to'ldirib oladilar. Bosib og'ir qilib oradilar. Dehqonmisiz o'zi? Ya qanaqa odamsiz o'zi, qo'ysangizchi, tashlasangizchi deb bostirib oladilar. O'lchov shakllari har xil, ba'zan tarozi kilolik bo'lsa, ba'zan o'lchov birliklari bor, paqir yoki so'ga o'xshagan, shuni to'ldirib bir paqir, ikki paqir qilib olinadi, to'g'rimi? O'sha paqirga solayotgan mahalda dushanba qilib deydi bizda, o'sha bosib, shishirib, qopga bo'lsa tepib oladilar. وَإِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ Qaniydi endi, şu oganidek satış mahallida ham, beriş mahallida ham oganidek qilib bersa, yo'q, olayotganda yastawfun to'kis qilib, oshirg'ib oladilar, lekin وَإِذَا كَالُوهُمْ navbat endi bularga kelgan mahalda, o'lcha berishga kelganda, torta berishga kelganda yuxsirun. Ana endi kamaytirib beradilar. Mumkin qadar shu sila qilib, iloji bo'lsa shu yog'iga, bu yog'iga bir narsa osib, 100 gram, 200 gram, 50 gram, 20 gram balki arzimas, balki arzir bir shaklda urib qolishlikka harakat qiladilar. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Ular nima? O'ylamaydilarmi? Ular ishonmaydilarmi? Qayta tirilishliklariga. Li yawmin azim. Ulug' kunda. Yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Qaysiki u kunda insonlar robbul alamin, olamlar parvardigori qarshisida tik turishlik uchun, hisob berishlik uchun keladigan kunga qayta borishlarini, tirilishlarini bular bilmaydimi? Bular bunga ishonmaydimi? Bularda iymoni yo'qmi? Deb oyati karima davom etadi. Oyatni siyoqida tanbih bor. Oyatni siyoqida bir suqib olish bor, achitish bor. Ya sizlar qanaqa odamsizlar o'zi deydigan, ya bu nima degan gap? Bu aqllaring qayerdasizlardi deydigan bir ob-havo bor. Alloh taolo aynan mana shu lahjada, mana shu siyg'ada aytayaptiki, bular ishonishmaydimi? Bular bilishmaydimi? Bularda aqli qayerda o'zi? Deydi Alloh. Albatta musulmon odam esa bu sifatdan mutlaqo begona, bu sifatdan mutlaqo yiroq bo'lishligi kerakligi haqida azizlar biz suhbatimizni boshidan tushuntirib kelyapmiz, gapiryapmiz. Demak, haq talab qilayotgan mahalingizda ham ana endi kuningni ko'rsataman seni. Deyishlik to'g'ri bo'lmaydi. Shunaqada bizda o'sha payt poylaydigan, fursat poylaydigan bir qo'liga bir hukm
qo'liga bir imkon, qo'liga bir vaziyat o'tib qolishligini poylab yuradigan insonlar ko'p bo'ladi. Yo'q. Siz haqingizni talab qilayotgan bo'lsangiz, o'sha haqingizni bir gram oshig'i ham sizga harom, bir gram kami ham agar rozi bo'lmasangiz unga harom. Rozi bo'lsangiz mayli mendan qarzi bor 100 million so'm. Shuni shunchasini bersin men roziman. Alloh taolo aynan mana shu haq borasida, huquqan moliyaviy huquqlar borasida qarz oyatida shunday bir so'z o'tadi. Alloh aytadiki: "Va in kana zu usratin fa naziratun ila maysara." Agar deydi siz haq talab qilayotgan odamingiz sizni haqdoringiz deyapti agar siz olmoqchi sizni oluvchi oladigan odamingiz agar zu usra qiyinchilik sohibi bo'lsa ya'ni holati qiyin ahvoldagi odam bo'lsa fa naziratun ila maysara bu holda yengillikka qarab yuring deyapti Alloh yengillik bering vaqt bering mayli sizga yana bir oy ikki oy uch oy vaqt beraman harakatingizni qiling deng yoki bo'lmasam qiymatidan tushing shuncha berishingiz kerakini mayli shuncha bering men roziman agar sizda imkon bo'lsa siz shunga bir qodir bo'lsangiz o'sha qudratingizga yarasha siz bu zo'rda qolgan qiyinchilikda qolgan odamga Alloh aytibdiki fa naziratun ila maysara agar sadaqa qilib yuborsangiz bu siz uchun yana ham yaxshiroq deydi Alloh davomida demak azizlar biz musulmonman deyishlik bilan ish bitmaydi-da. Biz musulmonmiz deyishlik bilan bo'ynimizdagi vazifani bajarib qo'ygan bo'lmaymiz. Biz o'zimizni ko'kragimizga qancha urganimiz bilan yo'q. Biz bu ishlarni, haqiqiy islomni, haqiqiy musulmonchilikni hayotda yashab, o'rnak bo'lib ko'rsatib bera olmas ekanmiz, azizlar, biz haqiqiy musulmon bo'la olmagan bo'lamiz. Mana Rasulullohni birgina hadislarini atrofida bugun mana suhbatimizni hayotga bir taqqoslagan, hayotdan bir o'rnaklar bilan ko'rgan bo'ldik. Bu va bu kabi yuzlagan, minglagan hadislar bor. Har sohada, har bobda, qaysi masalada so'z ochmang, hammasida shunga o'xshagan bizga eng go'zal namuna bo'ladigan, o'rnak bo'ladigan bir andoza bor, hayot andozasi bor. Mana bu hayot falsafasi, bizning hayotimizning falsafasi, bizning hayotimizning tushunchasi, bizning hayotimizning shakli shamoili ayni mana shu kabi hadislar, oyatlar ustiga qurilgan bo'lsagina biz haqiqiy musulmon hayotini, musulmon yashash tarzini o'zimizda demak mujassam qilgan bo'lamiz. Alloh taolodan duolar qilib, umidlar qilib qolamizki, Alloh taolo sizu bizlarni, yori do'stlarimizni, xalqimizni, yurtimizni, millatimizni aynan mana shu sifatlarga amal qiladigan, mana shunaqangi bir chiroyli bir insonlar, shunaqangi bir chiroyli bir jamiyat egalari bo'lishligimizda Alloh taolo sizni bizga barchamizga o'zi yordamchi bo'lsin. Eshitganlarimizga, bilganlarimizga, yaxshilariga, albatta eshitgan bilganlarimizni yaxshilariga amal qilishlikni Alloh barchamizga nasib aylasin. Yana bir karra Ramazonlar muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan hayitlar barchangizga muborak bo'lsin. Alloh taolo xonadoningizdan fayz, barakotni ayirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.